O'zbekistonda yangilik endi aravachaga mana bunday suvlarni to'ldirib qo'yib, mehmon kelib qolsa, suvga o'tiringlar, tez o'tiringlar. Mana shunday qilib o'tirgizishlarda davr o'tdi. Bundan o'tkazadigan bo'lsalaring, bular ko'karib ketishi mumkin. Undan ko'ra shunaqangi arzon stullar topib qo'yganman. Shundan olib beringlar, qachongacha suvga o'tkazasizlar. Shunaqangi suv tekinchi, bularcha umuman foyda kerak emas. O'zi narxiga berib o'ryapti. Deko komfortimiz 3.300.000 so'mga 6 taligi, Deko komfort 8 taligi 4.300.000 so'm. Nima deyapti? Izabella eng zo'ridan bo'ladi. 6 taligi 5.200.000, 8 taligi bo'lsa 7.200.000 so'm. Mana shu bolacha to'shakchalari bilan bemalol shu yerdan kutasizlar. Hattoki mana bunday 3 kishini ko'taradigan 250 kg yuk ko'taradigan kachilalarimizni atigi 1.800.000 so'mga olib bo'ladi. Kraskalari ham parashkoy bo'ladi. Toshkentgacha dastlabkasi mutlaqo tekin. Vodiyda umuman o'ylamanglar. Bundan tashqari bu yerda Deko fasondagi stullarimiz bor. Suv tekin narxida, arzon narxda berib yuboryapti ekan. 6 taligi 2.300.000 so'm bo'ladi, 8 taligi bo'lsa 3.300.000 so'm bo'lyapti. Nima deyapti? Mana shuni ustakalarga bittadan lakni bosib qo'yinglar. Endi u bolalardan xovrashga zahmat ketdi.